Assalomu alaykum. Sizlar xabarlar 777 kanaldasiz. AQSh dunyoda demokratiyani qo'llab-quvvatlash uchun 9,5 milliard dollar ajratdi. AQSh 2022-2024 moliyaviy yillarda dunyoda demokratiyani qo'llab-quvvatlab turish uchun 9,5 milliard dollar ajratdi deb xabar beradi Oq uy sayti berilgan bayonotida. 2022-2023 va 2024 moliyaviy yillarda Qo'shma Shtatlar butun dunyo bo'ylab demokratiya, inson huquqlari va yaxshi boshqaruvni qo'llab-quvvatlash uchun taxminan 9,5 milliard dollar sarmoya kiritadi va kiritish niyatida deyiladi bayonotda. 28 mart kuni AQShda demokratiya sammiti boshlanadi. Tadbir 30 martgacha davom etadi. Unda 120 ta davlat rahbarlari ishtirok etadi. Uchrashuvlarda Ukrainadagi urush, korrupsiyaga qarshi kurashish, demokratiyani rivojlantirish bo'yicha hamkorlik, xotin-qizlarning maqomi va boshqa masalalar muhokama qilinadi. Qo'shma Shtatlar o'zining birinchi demokratiya sammitini 2021 yil dekabr oyida o'tkazgan edi. Hozirgisi ikkinchisi. AQSh prezidenti Jo Bayden sammit ochilishida so'zlagan nutqida Qo'shma Shtatlar 2 yil ichida demokratiyani jumladan mustaqil matbuot, butun dunyo erkin va adolatli saylovlarni qo'llab-quvvatlash uchun 690 million dollar ajratishini aytdi. Bayden shuningdek, dunyoda demokratik davlatlarning uning nuqtai nazarida kuchliroq avtokratiyalar esa aksincha bo'lganini ta'kidladi. Demokratiyani doimiy himoya qilish kerak deya qo'shimcha qildi AQSh prezidenti Jo Bayden. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa-singil birodarlarimizga Valshebniy Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Cholny Panthera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz.